bizga chuqur tarixdan kirib kelgan har xil la'natlangan joylar yoki narsalar haqida hikoyalarni bir necha bor eshitganingizga ishonchimiz komil. Afsonalarda ularning ko'pchiligi o'z egalariga faqatgina baxtsizlik keltiradi deb aytiladi. Albatta ko'pchilikka bu shunchaki ahmoqona irim-sirimdek tuyulishi mumkin va ularga ishonishdan hech qanday ma'no yo'q. Biroq siz hozir eshitadigan hikoyalar to'liq haqiqat. Xo'p, olmosa. Fransiyalik nomi chiqqan savdogar Jan Badis 1653-yili Hindistondan betakror go'zallikka ega bo'lgan qimmatbaho toshni olib keladi. Tasavvur qilib ko'ring, bu kamyob 115 karat ko'k olmos edi. Agarda tarixga ishonadigan bo'lsak, savdogar uni induizm xudosi ko'zidan chiqarib olgan. Afsonalarga ko'ra, u o'z qilmishi evaziga la'natlangan edi. Hech qancha vaqt o'tmay esa dahshatli azoblar ostida vafot etgan. Keyin esa uning la'nati o'sha ko'k olmosga o'tib qolgan va tez orada u Fransuz qiroli Ludovik 14 ning qo'liga kelib tushadi. Rivoyatlarda aytilishicha, qirolning barcha yaqinlari sirli vaziyatlarda hayotdan ko'z yumishgan. Uning merosxo'ri esa mamlakatni xonavayron qildi va o'z xalqini 7 yillik urushga duchor qildi. Keyinchalik la'natlangan xazina qirolicha Mariya Antuanetta va Ludovik 16 ning qo'liga o'tdi va ularning ham hayoti fojiali yakun topdi. Keyinchalik olmosni o'g'irlab ketishdi va oradan 20 yil o'tib u Angliya qiroli Georg Turning kolleksiyasidan o'rin egalladi. U ham o'zini o'ldirishdan oldin toshni sotib yuborgan edi. Shuni ham aytib o'tish kerakki, olmosning bo'lg'usi barcha egalari hayotni erta tark etgan va juda g'alati holatlarda. Bundan tashqari ularning barchasi moliyaviy taraflama inqirozga uchragandi. La'natlangan toshga egalik qilganlar ro'yxatida Lord Francis, Pierre Cartier, Evelyn Walsh, Marklin, James Todd kabi ismlar bor. 1958-yildan boshlab esa ushbu sirli obyekt Washingtondagi Timitonov Milliy tabiatshunoslik muzeyida sarlat to'kib turmoqda. Hozirda ushbu ajoyib eksponat 250 million AQSh dollariga baholanmoqda. Thomas Fassbender'ning la'natlangan stoli. Britaniya muzeylaridan birida uzoq yillardan buyon tashrif buyuruvchilarning yuragiga g'ulg'ula solayotgan ajoyib eksponat mavjud. Thomas Fassbender'ning la'natlangan stoli. Taxminan 300 yil oldin ushbu stolni dahshatli jinoyatni amalga oshirgan kimsa la'natlab ketgan. Lekin eng dahshatlisi bunda emas. Ushbu stol mahalliy aholining hikoyalarga ishonmagan ko'plab odamlarning hayotiga zomin bo'lgan. Afsonada aytilishicha, Thomas Fassbender o'limga hukm qilinganida unga so'nggi istagini bajo keltirish huquqi berildi. U barda o'zining sevimli stolida o'tirib, bir stakan viski ichishni so'radi. U stakanda bo'shatgandan so'ng quyidagi so'zlarni aytdi. Mening stolimga o'tirgan har qanday odam ayanchli o'lim topadi. 10 yil mobaynida o'lim oldidan aytilgan qo'rqinchli tilak tufayli hech kim bu stolga o'tirmadi. Lekin bir kuni bu narsalarga unchalik ham ishonmaydigan yosh yigit ushbu yovuz niyatli stolga o'tirdi va bir kun o'tib vafot etdi. Undan keyin ikkita uchuvchi, yosh quruvchi, ishchi, yosh qizcha, farrosh, ikkita amerikalik qiz ushbu stolga o'tirib ko'rdilar. Sanab o'tilgan barcha odamlar juda dahshatli baxtsiz hodisalar natijasida olamdan ko'z yumdilar. Shu vaqtgacha shu stol sabab 65 ta odam hayotidan ayrilgan. Yangi qurbonlarni oldin olish uchun stol muzeylardan biriga joylashtirildi va 1,5 metr balandlikka osib qo'yildi. Bundan tashqari stolga stolning tarixini yozib, yana qo'shimcha tarzda barcha qurbonlarning ro'yxati ilib qo'yilgan. Hozirgi kunda barchaga o'z taqdirini sinab ko'rish man etilgan va stolga hatto teginish ham mumkin emas. Tutanxamon la'nati. Bundan 100 yil oldin buyuk Tutanxamonning qabri topilishi arxeologiya olamida haqiqiy sensatsiyaga aylandi. Govard Carter boshchiligidagi bir guruh tadqiqotchilar 6 yil mobaynida qazilma ishlarini olib borganlar. Lekin bularning hech biri foyda keltirmagan. Lekin bir kuni 1922-yilda mutaxassislar ilk topilmani aniqlashdi. Muhrlangan eshik u qirolning o'ziga xos ramzi edi. Qabrni oradan 3 oy o'tib ochishda Fraunning tinchini buzgan har qanday kimsani o'lim o'z qanotlarida olib ketadi degan yozuv bo'lishiga qaramay, Carter shaxsan o'zi eshikni buzdi. O'sha vaqtda hamma topilmadan xursand bo'lgan edi, chunki daxma oltinga va qimmatbaho taqinchoqlarga to'la edi. Lekin oradan 6 oy o'tib qabrga kirganlar va hatto ularning yaqin qarindoshlari orasida o'lim zanjiri boshlandi. Tutanxamonning tinchini buzgan arxeologlar jamoasining to'liq barcha a'zosi olamdan ko'z yumdi. Hatto vrachlar ham o'limning aniq sababini ayta olishmadi. Vafot etganlarning ba'zilari o'limdan oldin alaqsiraganlar va cho'lning ovozini eshitayotganini aytishgan. Fraunning la'nat qazilma ishlarida umuman qatnashmagan, lekin biror bir yo'l bilan jarayonda ishtirok etgan odamlarga ham ta'sir qildi.
Masalan, Britaniyada biril o'tib Archibald Douglas Ray ismli medik olamdan ko'z yumgan. U birinchi bo'lib mumiyani rengin qilgan odam edi. Yana bir nechta uni ushlab ko'rgan tarixchilar o'zlarini o'ldirdilar. Shunchaki tasavvur qilib ko'ring, Tutanxamon lana sababli olamdan ko'z yumganlar soni 20 ga yetgan. Shu sababli dahshatga tushgan misrlik tadqiqotchilar qabrlarni qazishlardan to'liq bosh tortgani hayron qoladigan holat emas. Bassano vazasi. Bir qarashda Bassano vazasi juda oddiy tarixiy vazaga o'xshaydi, lekin ishoning bu faqatgina bir qarashda. Afsonalarga ko'ra kumushdan tayyorlangan va o'yma qilib ishlangan bu narsa 15-asrda yashagan italiyalik bir kelinga berilgan to'y sovg'asi bo'lgan. Biroq ushbu sovg'a uning uchun haqiqiy mudhish hodisaga sabab bo'ldi. Mishmishlarga ko'ra ertalab o'z xonasida qizni o'lik holda topishgan. Uning qo'lida birgina o'sha sovg'a qilingan vaza bo'lgan. Lekin shu bilan hammasi tugamadi, keyinchalik unga egalik qilgan har qanday inson vafot etdi. Faqatgina birgina oila ushbu vazani yashirib qo'yish kerakligini anglab yetdi. Afsuski 1988-yil unda qaytadan topib olishdi, lekin unda ehtiyot bo'ling, ushbu vaza la'natlangan degan yozuvlar bor edi. Oradan bir qancha vaqt o'tib katta auksionda uni bir amerikalik farmasev 2,500 dollarga sotib oldi. U soddalarcha ushbu vazada qo'rqinchli hech narsa qolmadi deb o'ylagandi. Lekin ma'lum bo'lishi u qattiq adashgan edi. U kishi o'zining la'natlangan xaridini amalga oshirgandan 3 oy vaqt o'tib vafot etdi. Uning o'limidan so'ng Bassano vazasi bilan bog'liq yana 3 ta fojia yuz berdi. Shundan so'ng uning oilasi politsiyadan ushbu sirli buyumni olib ketishni so'ragan. James Dean'ning la'natlangan avtomobili. Gollivud yulduzi James Dean 20-asr o'rtalarida avtomobil poygalarining haqiqiy muxlisi bo'lgan. 1955-yil kumush rang Porsche Spyder sotib olgan va uni kichik yaramas deb atagan. U o'zining temir tulporini juda ham yaxshi ko'rgan. Undan farqli uloroq do'stlari Dinga bir necha marotaba ushbu avtomobildan xavotir olishayotganini aytishgan. Ushbu mashinani aktyor Alex Guinness ko'rganida u Jamesga: "Agarda sen ushbu avtomobil ruliga o'tirsang, ro'parosa bir haftadan so'ng u sening umringa zomin bo'ladi" deb aytgan. Tasavvur qiling, bu so'zlar haqiqatga aylandi. Oradan ro'parosa 7 kun o'tib mashg'ulot yo'lagida Din bir sportkarga urilib, o'sha sohada vafot etgan. Keyinchalik kichik yaramasdan aktyorning muxlisasi Angelo Perry sotib oldi. Afsuski, tez orada u qiz ham dahshatli yo'l transport hodisasiga uchradi va vafot etdi. Bu holatdan keyin bir nechta odam Porsche'ga egalik qiladi va anglaganingizdek, ularning hech biri tirik qolmadi. Yig'layotgan bolaning sirli surat. Orangizda ko'pchiligingiz umringizda bir marta bo'lsa ham italiyalik rassom Bruno Amedeoning yig'layotgan bola nomli suratini ko'rgan bo'lsangiz kerak. Lekin uning la'nati va u bilan bog'liq dahshatli hikoyalarni ko'pchiligingiz bilmasligingizga ishonchimiz komil. Bu narsani haqiqatan ham la'natlangan deb atashadi va hozir nima uchun ekanligini bilib olasiz. Har xil afsonalarda keltirilishi ushbu surat bilan bog'liq ko'plab hikoyalar mavjud va ularda ko'proq surat har xil tovushlarni chiqarishi aytilgan. Lekin eng dahshatlisi ushbu suratni juda ko'plab uylarning yonib kul bo'lgani bilan bog'lashadi. Bilasizmi, eng qizig'i nimada, barcha holatlarda yig'layotgan bola surati olovda yonmay qolgan yagona buyum hisoblanadi. Ushbu hikoyalarning ko'pi unchalik ham haqiqatga yaqin bo'lmasa-da, ushbu san'at asarini o'rganish natijasida alohida bir modda aniqlandi. Ma'lum bir darajagacha u suratni yonib ketishdan asrab turadi. Hatto ushbu yong'inlarga sabab ushbu surat deb aytadigan bo'lsak ham, uning betakrorligi haqida bahslashmasak ham bo'laveradi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qiziqarli ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Video qiziqqan bo'lsa like bosib unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.